edi. O'zbekiston Superkubogi 2024 g'oliblarini taqdirlash marosimini boshlaymiz. Bugungi maçını bevosita stadiondan tomosha qilgan va taqdirlash marosimida g'oliblarga kubokni topshirish uchun kelgan hurmatli mehmonlarimizni e'lon qilamiz. O'zbekiston futbol assotsiatsiyasi birinchi vitse-prezidenti Ravshan Ermatov. O'zbekiston futbol assotsiatsiyasi vitse-prezidenti Odil Ahmedov. O'zbekiston Milliy Olimpiya qo'mitasi bosh kotibi Oybek Qosimov. Nasaf futbol klubi prezidenti Shuhrat Aslonov. Nasaf futbol klubi muxlislari shu yerdami? Ana endi dastlab o'yin qahramonlarini taqdirlashdan oldin uchrashuvni yuqori darajada boshqarib borgan hakamlar guruhi taqdirlanadi. Olqishlar bilan ularni kutib olamiz. Bosh hakam Aziz Asimov. Yordamchi hakamlar Sanjar Shoyusupov, Alisher Usmonov. Zaxira hakam Abdurashid Xudoybergenov. VAR hakamlari Ahrol Rizqullayev, Andrey Tsapenko va nazoratchi Timur Abdullayev. Hakamlar guruhiga minnatdorlik bildiramiz. Kelgusi faoliyatlariga omad va zafarlar. Yorqin o'yinlarda yuqori darajadagi hakamlikni ulardan kutib qolamiz. Esdalik uchun surat shubhasiz amalga oshirilishi kerak. Bu daqiqalarni kutganlar juda ko'p. Yana bir karo olqishlab qo'yamiz. Ana endi O'zbekiston Superkubogi 2024 uchrashuvining eng yaxshi futbolchisi, uchrashuv qahramonlaridan biri Nasaf klubi futbolchisi Abduvohid Ne'matov. Man of the match nafaqat uchrashuvda o'zining seyflari bilan, balki penaltilar seriyasida Panyenko usulidagi goli bilan yodda qolgan futbolchi. Man of the match Abduvohid Ne'matovni O'zbekiston futbolchilar uyushmasi rahbari Kamoliddin Mirzoyev taqdirlaydilar. Bildiramiz, nafaqat Nasaf klubi balki O'zbekiston milliy terma jamoasidagi faoliyatiga ham omad va zafarlar yor bo'lsin. Ana endi uchrashuvning bosh qahramonlari O'zbekiston Superkubogi 2024 g'olibi Qarshining Nasaf jamoasi. Barcha futbolchilar ketma-ketlikda stadion markaziga marhamat qiladilar. Abduvohid Ne'matov, Akmal Mazgavoy, Zafar Murod Abdurahmatov, Sharof Muhiddinov, Islom Kenjaboyev, Shuhrat Muhammadiyev, Zoran Marushich, Sherzod Nasrullayev, Jambuli Jigauri, Oybek Bozorov, Marko Stanoyevich, Umidjon Ergashev, Alibek Davronov, Murodjon Rahmatov, Javohir Siddiqov, Bobur Abduxoliqov, Viktor Dasilva, Doniyorjon Narzullayev, Igor Golba, Timur Chokadze, G'olib Haybullayev, Zafar Safarov hamda Shahzod Asqarovni taklif qilamiz.
qahramonlarni shunday kutib olamizmi? Shubhasiz. Mana shu jamoani g'oliblarni tarbiyalagan va g'oliblikka yetaklagan bosh murabbiy Ruzuqul Berdiyev va uning murabbiylar shtabi. Davronbek Karimqulov, Ma'ruf Berdiyev, Hamza Mavlonov, Andrey Pesbarodov, Alisher Turdiqulov. Endi eng hayajonli dam O'zbekiston Super Kubogini jamoa sardoriga topshirish uchun O'zbekiston futbol assotsiatsiyasi birinchi vitse-prezidenti Ravshan Ermatov hamda O'zbekiston futbol assotsiatsiyasi vitse-prezidenti Odil Ahmedovni kubok oldiga taklif qilamiz. Olqishlar qani?